Beryapmiz. Yaxshi keldingizmi, charchamadingizmi? Allohga shukur, yaxshi o'tiribsizlarmi? Bu jannatimga. Bu qismi nomusimga. Voy, adajonisi. Oylik oldingizmi? Ha, oylik oldim onasi. Bu qismi g'ururimga. Qolgani ro'zg'orimizga onasi. Jannatim deganingizni tushundim. Onajoningiz. Lekin har oylik olganingizda nomusim bilan g'ururimga deb ajratasiz-ku. Ular kimlar? Jannatim onam, to'g'ri topding. Nomusim singlim. Singlimni haqqi bu. G'ururim esa akam, bu akam haqqi. Oyijon o'tib ketganlar-ku. Akangiz bilan singiz o'zlari yaxshi pul topishadi. Chet davlatda bo'lishsa ular. Oyimga keladigan bo'lsak, o'tib ketgan bo'lsalar ham unutib qo'yish degani emas-ku. Shunga har oy onam uchun pul ajratib ehson qilaman. Ha, akam bilan singlimga keladigan bo'lsak, ular musofirda. Qay holda qaytishini faqat Alloh biladi. O'shaning uchun ularga ham haq ajratib qo'yaman. Aka, Nima deysan? bugun qizlar bilan gapim bor edi aka. O'shanga pul berib turing. O'zing oylik olding-ku, o'shani ishlat. Ammo olgan oyligimni oyimlarga berganman. Bola, u pullarga man dori olib qo'yuvdim-ku. Manda pul yo'q xullas. Allohim, shu bolalarimga o'zing insof bergin. Tinchlikmi onasi? Nimaga yig'layapsan? Ey, qo'yavering adasi. Sizlarni oqibatinglarga havasim keladi. Ilohim, oqibatinglarga ko'z tegmasin.